Otning peshonasiga qiyomatga qadar yaxshilik qilish bitilgan ekan. Bir otni toy qilganni qadrini bilmagan inson inson emas. Otni u bu deganni otvoz bo'lish oson emas. Necha yillar qilib sabr, otga berib bor mehr. Ming boy bo'lsin, baribir otvoz bo'lish oson emas. O'tar bahor, o'tar kuz, qahraton qish bo'lsa ham muz. Bedor bo'lib kecha kunduz otvoz bo'lish oson emas. Do'stlar, Davlat aka raisni brasleti bor. Orqa Davlat aka raisning braslet nomli otlari bilan Davron polvon tashlaydi, omadlarini bersin Noravoy Mirli solimlariga. Bering. Solimni bering. Beramiz. Braslet nomli otlari bilan tashladi. Davron polvon omadlarini bersin. Barcha polvon otbozlariga omad.